Ha, o'zi ham 45 ta narsa surtdingiz. Rosa bo'yadim. Orada солярка ham sepdingizmi deyman, hidi chiqdi o'shani. Солярка emas u. Soch chetidagisini o'chiradiyu, qirg'ag'ini, o'shani hidi yomonroq. O'shani surkaganda sizga yoqmadi. Солярка emasdi lekin. Nima, аккуратно qilsangiz bo'lmaydimi nimani, shularni bu yoqdan bu yoqqa olayotganda? Bu meni sochim, men tanam og'riyapti, azob beryapman sizga. Sochni ichida nerv yo'q, og'rimaydi soch mana. Meniki og'riydi. Mana shu dazmolni hozir qo'lingizga bosang, kuyib qoladi. Sochingiz kuymayaptiyu, indamayapti bechora. Dodlay turgandir, eshitganimiz yo'q. Dazmol nechi gradus issiq? 230 gradus issiq hozir mana. Ana shu dazmolda issig'ini siz bir tilingizga ham kuydirish kerak. Meniki nima? Ha. Nimaga aynan meniki? Nima chaqasida gap bilan o'ylamaydi. Voy, ozor beribman, kechir deyish yo'q, nerv.